Damas var. Rangi oq, yili 2012 yil ekan. 60 million deyilyapti. Maşın toza maşın ekan. Top balonlar ko'ramiz. Million so'm. Hol qilingan. Kimning uni kibilan bo'lgan bilan toza mashina ko'rinadi. Ko'rinishidan. Mana. Xo'p, 136 000 km yurgan. Shuni yaxshi. Aka variant bo'ladimi, naqmi faqat? Naqda. Telefon nomeringizni ayting. Yo'q, yo'q, 99. 99lik 357 58 37. Labo bor ekan. Yili 2000 yil Damas labo qilingan, anorog'i. Original labodan farqi yo'q pasti. Xo'p. Salom. Bakın bunun probeği kaçı? 1 dokumentleri hem doğru bakan mı? Allah dokument kılınca 100 koy. 100 koy. Labuga dokument kılınca. Metanları hem var. Dokument kılınca. Bana bu taraf var. O'zidan qilingan var. Oxirga chiqdi. Buni oyog'ini bossangiz, ey. Bu kimdan emas? Nech kelyapti kimniki bu? Nech kelyapti? 65 million so'm. Var endi sen gaplashiladi, telefon nomeringizni ayting. Buning nomeringiz 90lik. 90lik 009 009 34 64. 34 64. Yangi biz probek bir hafta bugün çıkanıga Damas 90 milyon değil yaptı. Ana orka açıp görsünüz. Ana şu an daha tavar ortuş ki müjdeleniyor mu şun? Okey. Şu an daha sizin alıkmazdı. Metanı var. Ana taşkardan görünüşü. O şimdi. Ne aç gözde mi? Hop balon bana. Yani yangi maşın bugün iki var bir tane. Salon kuramız. Salon. Şu rol yangi Damas salonu. Biz probek aytganimda. Bu zavodga shuni chiqadi aka. Buni faqat narx sotasizmi, variant qilsa bo'ladimi? Farqi yo'q, mana narx. Variant ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 99lik. 99lik. 621. 621. 4323. 4319 yil. 90 million deyilyapti. Zavodskoy bu. Yangi labo. Xo'p, probegi 16 ming yurgan kilometr. Buni taglari bilan ko'rsataman. Bir tane bor. Zapaskasi ham shu yerda turibdi, mana joyida. Kraskas hamma joyi toza mashin. Faqat naqdga sotiladi. Telefon nomeri ayting. 97lik 350 0010. Bu faqat naqdda yo variant qilsa bo'ladimi? Yangi Damas, 5 probek desem bo'ladi. 400 km yurgan. 85 million deyilyapti. Yangi Damas, nimasi yo'q. 2020 yili. 85 milyon savdolashsa bo'ladi. Mana
kalpaklari mana qo'yilmagan, tayyor, yangi turibdi. Nomer olgansiz? Nomer olgan. Saloni. Bunaqa faqat naqdmi variantda bo'lsa bo'ladi. Naqd faqat. Naqd, lekin kelishtirib berasiz, naqdmi yollaysiz. Telefon nomeringiz ayting aka. 99lik 061 02 90. Lada 99 bor ekan. Yili 93-yil. 35 million deyilyapti. Ko'ramiz. Так, istedik. Bu metani bor. 80 talik metani bor. Mana temir metan. Bo'ldi. Yaxshi ko'rak. Baloni, yangi balon. Salon mana, prosta ekan. Chiqol qilingan. Ammaqa. Lekin mana bu kinopkalik ekan, oynalari ochib yopilguchi. Magnetofoni ham bor ekan mana boshimda. Endi buni probegani so'rasam shart emas. Yo'q, 2 kirigmi faqat. 93 dan beri. Yaxshi-ku. Bu bunaqa udar yemagan, a? Strashni udari yo'q. 35 faqat naqdda, yo'ni variantsiz biladim. Variant yo'q, faqat naqd. Bo'ldi, telefon nomeringizni ayting. 99lik 685 99 75 degan yili 2009-yil 35 million deyilyapti. Yini ko'ryapsizmi? Orqasidan. Yaxshi degan 25 ta. Xo'p, mana balonni ko'ramiz. Balon holati yaxshi. Salon prostoy. Lekin mashin holati yaxshi ekan, lekin to'kilib qolgan mashin emas. 50 ming kilometr yurgan. Endi probegi shuna yozilgan ekan. Balki unaqa emasdir. Kraska petnolari qanaqa ekan? Bitta eshikda bor. Bitta eshikda kraska bor. Petno. Atak boshqa joy, hamma joyi toza. Biron joyda kraska. Bu gaz varmı? Benzinde yurtta. Bir kol maşını ayırken eken. Taksi kılınmayan eken değil mi maşını? Telefon nömeriz zaten eken. 97'lik 809 00 66. Bunu fakat nakit satarsın. Varant numaraydı. 06 var eken. 82. yıl 20 milyon değil yaptı. Hop. Bir tane bor. Temir metan. Taglari. Balon. Saka diskga qo'yilgan. Salon. Chiqol qilingan. 20 million deyilsa ham savdolashsa bo'ladi, ya'ni kelishtirib beradi. Mashin yaxshi holat. Yomon emas. To'kilib qolgan mashinga o'xshamaydi. Telefon qilib gaplashasizlar o'zlaring. Telefon nomeringiz aytasizmi? 99lik 379 99 89 379 379. 11 bor ekan, rangi oq. 89-yil 23 million deyilyapti. Motor yangi qilganmiz. Motor hadoyatlar, motorlar yangi qilingan ekan. Mana balon. Balon ham yangi. Metan qo'yilgan. Temir metan zapaskasi joyida. Taglari yaxshi.
Sağlamlık görəmiz. Çıxal qılınca. Dermantim mi? Kocamış ne qılınca? Mənin tafanı var ikən. Rölü Zavodskoy. Kilometre. Tabii ki kur şartımız bunu. Bunu fakat nakt mı ya bari en kısa beladım? Nakt ha. Ne numara zaten? 97'lik. 97'lik. 531. 531. 1858. 1858. Lada Priora var. Yıl 2008 yıl. Süper kondisyoner eken. Bir tomuş kraskaya. Poza maşın. Kraskas poza. Kurtinç pakalene metaniyem var. Maşın bir kolaydır gen. Bana metane, temir metane gen. Zapaskasiyem joyda turuptu bana. Yangi zapaska. Hop. De orkanımda yok görseydik. Lada. Diske balonları. Saka diske koyulgen. Salonu. Hop, oyna götürgüçü. Oddi. Çıxal qilingan. Bu tarafda kinokarlik ekan. İçi keng maşın ekan. Salonu. Mexanika. Karobkasi. Probegi. 254,000 kilometr yurgan probeg. Yana nimalar bor? Magicar o'rnatilgan. Yillik 5 million, ya'ni savdolashlarni kelishtiradi. Kraskalari toza. Fakat naqdga sotiladi. Telefon nomeringiz ayting aka. 90 266 59 99. Kelishtir berasiz savdolasiz. 06 bor. Qonli qilingan 90-yil. Mana baloni. Yaxshi balon. Rapan qo'yilgan ekan. Nech pul narxini? 30 ga beraman. 30 bo'lsa berib yuborar ekan. Faqat naqdda? Naqd. Yavarim qilsa bo'ladimi? Naqd. Nahtga, ana pardalari bor. Joyda chiqol qilingan. Yaxshi. Holati zo'r lekin. Qonli qilingan mashina ekan, mana monitorlarigacha bor. Buni bir o'taltirib ko'rsa, oltita o'tib. Mashin zo'r lekin. Kimga qanaqa menga yoqdi. Mechikarlari bor. Bir o'talishini ko'raylikchi. U mana bitta o'taldi. Bu yaxshi degan. Buni variant qilib bo'lmaydi, faqat naqd deding. Savdolashsa kelishtirasan. Kelishtiraman. Ha, bo'ldi. Telefon nomerda. 99'lik 670 1666. 06 bor ekan. 27 million deyilyapti. 90-yil. Savdolasa kelishtirib beradi. Baloni. Balon holat o'rtacha. Hop, aylantirib beramiz. Orqa kameralari bor. Salonda chiqol qilingan magnitofonigacha bor. Oldini ko'ramiz. Mana kamerasi bor. Xo'p, magnitofonlar bor. Nexia 2 magnitofoni qo'yilgan, Zavodskoydikini.
video registratori bor. Xo'p, nima desak bo'ladi yana? Bunaqalar chiroyli qilingan mashin. Buni bir o'taltirib ko'rsatsam. O'taltirib ko'rsak bo'ladimi? O'talishin. Yo'q, bakka o'ylar ham. Bitta de o'taladi, yaxshi. 27 million savdolashasizlar telefon qilib. Bilad. Variant qilsa bo'ladimi, naqdmi bor? Naqdda. Telefon nomerini. 99lik. 668 68 88. 11 bor ekan, yili 79 yil. Motor qanaqa ekan? Atu anavlarchini o'z mashinamni yaqin oldim. O'zi 80 talikmi? 65 talik metan taglari. Balonni ko'ramiz. Saka diskga qo'yilgan. Sol qilingan pardalari bor. 25 degan bilan 25 ga bermaydi, savdolashasizlar. Aka bir o'taltirib ko'rsasizmi buni? O'talishini ko'raylik. Lekin o'talishi bo'lishdan avval buni qurilib o'talar. Azizlar, qani. Qani bitta maqincha kurishdir ko'rsak. Gazni bosingchi. U, qani. Bo'ladi aka, bo'ladi. Bu nima qilamiz? Variant qilsa bo'ladimi, naqdmi faqat 25? Gaplashib, lekin savdolashsa bo'ladi. Savdolashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik. 747 59 84. Mana mashin. Telefon qilib gaplashaverasiz.